Shu to'k taxla bilasizmi yo'qmi? Ha, man-ku taxlolmayman, lekin bojam yaxshi taxlaydi. Chaqiring uncha bo'lsa. Bo'ldi, xotin, hozir chaqiraman. Boja, o'zi taxla bilasizmi? Men qo'parib tashlayman. Boja, siz boring, avtomat o'chiring. Bo'ldi, man hozir avtomat o'chiraman-da, mollarga qarayman, siz buni taxlang. O'chirdim, boja. E, avtomat kim o'chirdi? Ibi, bojamni to'kirdi xotin. Ha? Ibi, eng bojasi to'kildi, bo'ldi. Xotin, bojam napas olibdi, holi o'lmagan. Endi nima qilamiz? Dada, men kinolarda ko'rganman, quma ko'mish kerak, shunda o'ziga keladi amak. San jillimisan? Hozir quma ko'msam og'ziga chakat qilib o'lsan. Hay dadasi, kanal o'qizaylik. E, san jillimisan? Xotingina bojamdan ayrilib qolaman, hu bu qilib o'lsa nima qilaman? Endi nima qilamiz? Endi nima qilishga hayronman. Esingdami bacham? Yaznang bilan ana shu yerlarda o'tirib aroq ichaydik. Aroq? Men olib kelaydim aroq. O'g'lim, men yaznang turg'izish yo'lini bildim. Yugurib bitta 07 olib kel. Bo'ldi, bo'ldi. Qara o'g'lim. Ana, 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 ana. Ana, ana, ana yaznang. Mana qarang boja. Sizni qanday to'kirdi o'zi? Boja, tugurgani yo'q. Mana shu aroqni ichishni qildim. Ha, san og'zingdan qora qoning kelsa ikkoving ham bilgantim galg'ondan san to'kirganini. Beraki san alkashlar. Bir va'da